Annyeonghaseyo yorubun, barcha barcha aranızga. Assalomu alaykum. Siz Faruq Uzot kanalini tomosha qilmoqdasiz va men sizlar bilan har doimgidek Faruq Rahmanov. Bugun ham koreys tilida topik imtihoniga tayyorlanib borishni sizlar bilan birgalikda davom ettiramiz va eng kerakli bo'lgan mavzularni sizlarga o'rgatib borishda o'sha navbatma-navbat o'rgatib borishda davom etaman. Agar kanalimizga podpisatsiya qilmagan bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosishni va qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Zero eng qiziqarli va eng kerakli darslar faqat Faruq Uzot kanalidan olishingiz mumkin. Va biz ketdik. Demak do'stlar, bugungi mavzumiz ham juda ham oson, juda ham tushunarli bo'lgan mavzulardan bittasi va unchalik ham ne qiyin bo'lmagan, tushunish qiyin bo'lmagan mavzulardan emas. Ya'ni tushunishi juda ham oson. Xullas, boshlaymiz. Demak, bu qo'shimchamiz myon va ilmyon. Bu qo'shimchamiz fe'l so'z turkumidagi so'zlarga qo'shilib sa, sam, sangiz yoki bo'lmasa o'sha taxminiy bir narsalarni aytishda fe'l so'z turkumidagi so'zlarga qo'shiladi va taxminiy biror bir gap yasashda ishlatiladi. Demak, o'sha eski qoidalar myon so'zi agar fe'l emas bo'lsa-gi unli harf bilan tugasa, myonni qo'shamiz. Agar fe'limiz o'zagi undosh harf bilan tugasa, ilmyon qo'shimchasini qo'shib gap tushimiz mumkin bo'ladi. Demak, misollarga e'tiboringizni yaxshilab qarating. Qarang. Onirin shigani opsimyon tame mannayo. Onirin shigani opsimyon tame mannayo. Bugun vaqtingiz yo'q bo'lsa, keyin ko'rishamiz. Bugun vaqtingiz yo'q bo'lsa, keyin ko'rishamiz. Demak, qarang. Sizlarga oson bo'lishi uchun mana tagiga chizib qo'ydim. Yo'q bo'lmoq, ya'ni yo'q bo'lmoq. Bu endi fe'l, fe'lga qo'shildi. Va o'sha taxminiy ma'nosi. Agar bugun vaqtingiz yo'q bo'lsa, keyinroq ko'rishamiz. Shunaqa gap bo'lyapti. Keyingi so'zimizga e'tibor beramiz. Bukgone tam tang chom duymyon noyge panel tulkeyo. Bukgone tang chom duymyon noyge panel tulkeyo. Demak, lotereyada yutsam yarmini senga beraman. Bukgone tang chom duymyon noyge panel tulkeyo. Demak, tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Qarang mana. Myonni qo'yapman, ya'ni tang chom duymyon, ya'ni yutsam so'zi endi qanaqadir taxmin bildiryapti-da. Yutsam yarmini senga beraman. Lotereyada yutsam yarmini senga beraman. Demak, gapimiz va misollarimiz tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Telefoningizni pauza tugmasini bosib yozib oling. Demak do'stlar, myon yoki imyon an duyda qo'shimchasi. Myon yoki imyon an duyda qo'shimchasi. Endi bu qo'shimcha biroz tarjimada, ya'ni o'zbek tili tarjimasida biroz o'zgaradi va fe'limiz o'zagiga qo'shiladi. Ya'ni ish mumkin emas, ya'ni bironta bir harakatni taqiqlovchi qo'shimcha bo'lib hisoblanadi. Tushunarli, biron bir harakatni taqiqlovchi qo'shimcha bo'lib hisoblanadi. Qoida sifatida yozib olishingiz ham mumkin. Demak, misollarga qaraymiz. Misollarga qaraymiz. Qarang. Onir hakkyoe kamyon anduimnida. Onir hakkyoe kamyon anduimnida. Bugun maktabga borish mumkin emas. Bugun maktabga borish mumkin emas. Onir hakkyoe kamyon anduimnida. Bugun maktabga borish mumkin emas. Ya'ni o'sha pandemiya tufayli ko'plab o'sha maktablar yopildi. Kanikul ubu. Shu ma'nosida, ya'ni taqiqlovchi bo'lgan gaplar ko'p bo'lganligi uchun shunaqa gap tuzib sizlarga tushuntiryapman. Ya'ni tushunarli, onir hakkyoe kamyon anduimnida. Onil hakkyoe kamyon anduimnida. Bugun maktabga borish mumkin emas. Kelasi misolimizga qaraymiz. Tinguge gochimmaril
Amyon Andumira Tinguge Gochitmaril Hamyon Andumida Dostke yolg'on gapirish mumkin emas. Demak, dostke yolg'on gapirish mumkin emas. Ya'ni do'stingizga yolg'on gapirish mumkin emas. Do'stingizga yolg'on gapirmang degan ma'nodagi gap bo'lib hisoblanadi. Demak, gapimiz sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa, telefoningizni pauza tugmasini bosib yozib oling. Demak, do'stlar, diqqatlilik bilan qarab o'tiring. Qarang. Menso, menso. Ushbu qo'shimchamiz fe'l o'zagiga qo'shiladi va be ip degan tarjimani beradi. Demak, ushbu qo'shimchamiz diqqat bilan qoida sifatida yozib olishingiz ham mumkin. Ushbu qo'shimchamiz bir vaqtning o'zida ikki ishni amalga oshirganimizda gap o'zagiga qo'shilib keladi. Tushunarli? Ya'ni o'sha fe'l o'zagiga qo'shilib, gapda ikki ishni bir vaqtning o'zida bajarishni bildiradigan gaplarda aynan shu qo'shimchani ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Demak, qarang. Go Go'ni ham sizlarga tushuntirganman. Bu ham bu mana bu qo'shimchamiz be ip ma'nosini beradi. Lekin ushbu qo'shimchamiz fe'l o'zagiga qo'shilganda ish jarayonini ketma-ketlik bilan bajarish ma'nosidagi gaplarga qo'shilganda ishlatiladi. Bu qo'shimchamiz. Bu qo'shimchamiz esa ikki ishni bir vaqtning o'zida bajarsak ushbu qo'shimchani qo'yib, bemalol gap tuzishimiz mumkin bo'ladi. Men aytgan gaplarni mana hozir o'chirib qo'yapman. Men aytgan gaplarni bemalol videoingizni to'xtatib, konspekt qilib, qoida sifatida yozib olishingiz mumkin. Chunki siz ertaga bir kun adashib ketmaysiz-da, mana bu b ip bilan bu ipni qaysi ma'noda qo'llasak bo'ladi, qanday qilib gapni qo'llasak bo'ladi deb yurmaylar. O'sha bittasi ikkita ishni bajarganda ishlatiladi, bitta o'sha menso menso ikkita ishni birdaniga bajarganda ishlatiladi, go esa ishimizni ketma-ketlikda bajarganda ishlatiladi. Ushbu qo'shimcha fe'l o'zagiga qo'shiladi va b ip ma'nosini beradi. Yozib qo'yinglar, o'zlaringizga kerak bo'ladi. Demak, gaplar va misollar orqali sizlarga tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Qarang. Chonin chukkuril pumyonso chomshimil mogossoyo. Chonin chukkuril pumyonso chomshimil mogossoyo. Men futbolni ko'rib tushlik qildim. Ya'ni siz televizor ko'ryapsiz, ham ovqat yeyapsiz. Bir vaqtning o'zida ikkita ishni birdaniga qilyapsiz. Ko'ryapsiz-a, o'sha gapning ma'nosi shunaqa kelib kelyapti. Ikkinchi. Qarang. Tinguga tegil ilgimyonso sukteril hissimnida. Tinguga tegil ilgimyonso sukteril hissimnida. Dostim kitobni o'qib uy vazifani bajardi yoki qildi. Farqi yo'q. Demak, sizlar tushundinglar gapning ma'nosiga. Do'stim kitobni o'qib, uy vazifasini qildi. Demak, tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Ham uy vazifasini qilyapti, ham kitobini o'qiyapti. Ikkita ishni birdaniga qilyapti o'sha do'stim. Do'stimiz, bizning do'stimiz ikkita ishni birdaniga o'sha qilgan. Demak do'stlar, sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Agar tushunmasangiz, yana videoni oldinroqqa qaytarib, bemalol qaytarib ko'rishingiz mumkin. Demak, videoingizni pauza tugmasini bosib, misollarni yozib olishingiz mumkin.